Tillalarni esingdan beraveramanmi? Yo'q, hozir olib kelib beraman. Mana man va'da beryapman. Bitta tillani tegmasa, nechta tillani olib qo'ydim hozir, hamma tillalarni qaytarib beraman. Ol narsalarni, bor, ket. Yaxshicha gapiryapman. Apani reklamadan pul olaman, hammasini olib, dadam katta so'z uy o'tkazasiz-ku. Ha? Indaymanmi? Qani pul Nimaga tushunmadim? Kerak emasmi menga? Nimaga pulga o'tkazasan? Nimaga pulga o'tkazasan? Reklamadan olaman pul. San topgan pulingdan ishlatgan puling ko'pligi o'zing ham yeb olasan har safar. Siz mani boqmaysizmi shunda? Man o'zim o'zim. Yo'q, boqaman. Просто man topganim uyga o'tkazdik desang-ku, sen topganingdan ko'ra senga ko'p ishlatganman, to'g'rimi? To'g'rimi? Ha? To'ppa to'g'ri, xotin. To'g'rimi, noto'g'rimi? Ha? Yo, noto'g'rimi? Sen O'zingiz ham chekib topgan pulingdan. Normal. Xo'p, man dadang kissasidan olinmay, sani kissangdan olinman man chekishimi. Hayır, man pulim yo'q-ku hozir ketgan. Beraman, beraman. O'zim qachon pulsiz ketkazdim man sani? Taksiga berasiz siz. Hı? Dadang beradi qolganiga. Mandan nima olmoqchisan? O'zim ishlagan pulim qani yo'q. O'zing aytyapsan, ishlagan pulingdan ketkazgan puling ko'p deb. Hozir pul sotib olib man narsa. Yo'q, o'zing aytyapsan-ku, topgan pulingdan ketkazgan pulim ko'p deb. Qanaqa pul, qaysi pul so'rayapsan? Sen ketkazgan pulim debsizmi? Siz men ketkazgan bo'lsangiz, erimligim uchun ketkazamisiz? Navo? Shunaqa. Ikkinchi variant eringligim uchun. Ja bo'lmasam sen topgan pulni ko'pini senga ishlatib bo'lganman man. Man o'zim почти hamma narsamni barter qilaman-ku, kiprigimni. Yo'q, man tortishish niyatim yo'q, xotin, qara. Sen topgan pulingdan ko'ra man sen расход qilgan pulim ko'pmi, ko'p emasmi? Shu gapni eshitsam bo'ldi man. Sen topgan pulingdan shu yoshinggacha turmush ichida senga ishlatgan pulim ko'pmi, ko'p, shuni bilsam bo'ldi man. Oq yo'l yo'g'iga. Ha? Urmayman, mana videoga qarab gapirib o'tiribman. Hı? Qanaqa topgan pulingni so'rab o'tiribsan sen? Biroz ketishimga pul kerak-da. Ha, beraman deb o'tiribman ketishingga pul. Ketishingga pul beraman deb o'tiribman. Tillalaring ham orqangdan jo'nataman deb o'tiribman. Nimam tushunarsiz Hozir o'tan? Bor, paket ket. olsam nima paketni to'kib olib o'tiribsiz? A, sani o o'g'riliging esingda yo'qmi? U pul o'g'irlaganing. Borda senda shunaqa xarakter. O'shanga просто ochib qo'yayotibman. Bo'ldi, sekin bor, ketaver, olib borib beraman orqangdan. Tillalar ham mana bekitib olib ketyapsan-ku baribir. O'zing puling olmagansan-ku tillalari. To'g'rimi? Давай, o'sha ikki yuzlamachilik etmadan sekin boru, xotin, asabim buzilmay turib, iltimos sendan. Orqangdan jo'nataveraman tillalarni, chop. Xola, assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Siz yaxshimi, xola? Rahmat, yaxshi. Xolajon, bu yerda hozir man qizingiz bilan urushyapman. Militsiya chaqirmasam uyga ketmayman deyapti, bor uyingga keta qol tinchgina desam ham ketgisi kelmayapti tinchgina uyiga. Tushunmadim. Qizim bilan urushib o'tiribsan? Ha, qizingiz bor, tinchginagina uyingga ket desam ham ketasi kelmayapti. Militsiya chaqirmasam ketmayman deb. Nimaga endi? Oyi, oyi. Mani hamma joyimni urdi. Mani Ko'zlari kim tillarimni narsalar bersam, Ko'zlarini kim ber desam berib o'tiribdi. Mani urib sudrab, podyezdda ham o'qib sudrab, yomonlar endi mani video olib seriya taqib o'tiribdi hozir. Shu man narsalarimni berib, bechora olib ketaman desam berib o'tiribdi. Man o'zim pulimni olaman desam, qani sani puling deb urib tashlab turibdi. O'shancha oyda man militsiya chaqirasizlar, militsiya chaqirgan bu odamlar shundoq etmasa bo'lmaykan, baribir ahvol shu ekan. Hozir yana uradi telefon ishlagandan keyin, iloji yo'q, meni ham farqi yo'q endi. Yo'q, oyi, Borsa, hech uyga ketmayapsizmi? Uyga. Xola, endi uyga borsa aytib beradi. Ketasan kim o'tan ertalabdan beri o'zing ket desa. Beribman, ketmayapsan. Militsiya chaqirsa ketma degan bo'lding hozir. Telefonni tillam paketdan olib, nima turibsiz? Bank qaytib bermayman. Beraman qaytarib Hozir narsalarni. ber, hozir bering. Yo'q, undan ichida berish kerak bo'lsa beraman. Bilan gaplashaman. Telefoningni ham beraman, olib ketaman bor. Ha, bering. Ana qo'lingda. Ketsa borku, qo'liga telefon ushlayotganini ham sezmayapti. Ana qo'lingda bor, ket, iltimos sandan. Bor, iltimos, ket, iltimos. Borsan ya, iltimos sandan. Ko'zing qayerdan ko'kardi sani? Ko'zingga tegmadim. Bering, qayerdan ko'kardi sani? Ha, o'shanga yomonisi urangizni. Man yo'q, olmay qolibman-da, ha, olmay qolibman-da. Tamam, cho'kish. Turqay ket. Turqay ket. Turqay ket. Tur, ket. Ey, ket. Yaxshilikcha. Ey, yaxshilikcha. Bor, yaxshilikcha. Yaxshilikchaga qoldimi? Hozir shu turishingda ham bor, ket. Ko'zim oldi qorong'ilashib ketdi. Ay Xudo. Bilib qolaman hozir. Ochalarim oldi. Joy turib qolmadim, berib serial qilibman. Nima bo'ldi, oyi? Nima bo'ldi? O'zi javob berasiz. Qaytadan qochib ketdim o'shanda. Man bilaman shunaqaligini. Yaxshi ko'raman. Yo'raylik boshlaymiz. Keldim. Bor, tur, ket, hay. Ey.